Bugündagi iffatlarni, hayolarni insonlarni o'rtasidan ko'tarishlikka sabab bo'lgan narsa. Yuqoridagi aytilgan hadisning ma'nosi insonni dunyoga moli davlatni orqasidan quvishligi, zinatini orqasidan quvishlikka olib boradigan hirs o'z-o'zidan kelib qolmaydi. O'z-o'zidan paydo bo'lmaydi, balki biz o'zimiz xato qilyapmiz. Biz qaysi bir buyurilgan amalni qilmayapmiz, Alloh qaytarganini qilmayapmiz. Mana shuning uchun. Shularni eng tepasida turadigan bizning xatoimiz. Insonlar o'rtasida barakani ko'tarishligi, unum yo'qligi. Topadi, million pul topadi, lekin qayerga ketganini bilmaydi. Na sog'ligida, na bir topishida, na bir huzur halovat bor. Ertalabdan kechgacha tinmay ishlaydi, lekin halovat yo'q. Baraka yo'q. Million topgan puli qayerga kelib qaytdan ketganini bilmay qoladi. Bunga sabab nima desa, mana shu iffatni buzilishligi degan ekan. İffatni, hayoni insonlarning o'rtasi ko'tarishligi va zinoni avj olishligi degan ekanlar. Hazrat Abdulloh ibn Umar radhiyallohu anhu aytgan ekanlarki, payg'ambar alayhi salatu vasallamdan zino kambag'allikka sabab bo'ladigan omil degan ekanlar. Insonni nima uchun topadi, tutadi, lekin unumi yo'q. Kambag'al, hozir hamma shikoyat qilgan. Pul yetmaydi, 2 million pul oladi, lekin yetmaydi. Nima uchun? Aksar insonlarning o'rtasida mana shunday. Qanoat yo'q. Alloh bergan bir qismatiga, ne'matiga shukr yo'q. Ota bilan bola chiqisha olmaydi, ona bilan qiz chiqisha olmaydi. Bir-biridan na uyat, ko'chada yurgan insonlardan uyat bor, na bir iffat bor. Nimaga desa, Xudo asarsa mana shu zinoga olib boradigan omillar ko'payib ketgan. Ota bilan bola bitta kinoni ko'rib o'tiraveradi yalang'och qizlarni. Qiz bilan ona bitta kinoni ko'radi bitta televizorda yarim yalang'och qizlarni. Qanday qilib iffat bo'lishligi mumkin? Qanday qilib hayo bo'lishligi mumkin? Bugun kundagi mana shu zinolarni avj olishiga sabab bo'ladigan omillar avvalambor ilmsizlik. Ya'ni zinoni harom ekanligi haqida tushuncha yo'q. Nima qildi? Bitta ishxonada ishlaymiz. Shunda birga o'yinga tushsak, birga o'tirsak, qo'li bilan ko'rishsam nima bo'libdi deyapti-da. Gunoh nomahram, ushlasang bo'lmaydi buni desa, nima qildi deyapti? Oddiy deb, mana kursdoshim bu deyapti. Bu sinfdoshim deyapti. Go'yo sinfdoshlik va kursdoshlik bitta ishxonada ishlashlik, ikkalasi opo-chopo bo'lib bitta joyda yotishlikka ham ruxsat degani deb o'yladi-da. Chunki ilm yo'q. Ana o'sha harom ishdan qo'rqishli yo'q. Ana uning orqasidan keladigan, zinoni ortidan keladigan baloni yomon ekanligida bir qo'rqish yo'q. Iymonsizlik. Iymon bo'lmagandan keyin xohlaganini qiladi-da. Tarbiyani buzuqligi, haliga aytgandek, oila haliga ahvolda. Qanday qilib u birovni hasmiga gap otmasligi mumkin? Nafsi xohlaganini qiladi agar unda tarbiya bo'lmasa. Keyingi sababi erkaklarda g'urur yo'q. Ayolini qizg'anish. Bu meni singlim-ku, bu meni qizim-ku, bu ayolim-ku, o'zga insonlarni oldiga chiqarib qo'ysam birovlar ko'z tigadi-ku degan g'urur degan rashk degan mu'minni qizg'onishlik degan ne'mati yo'q. G'urur bo'lmagandan keyin ar-rijol bunda inson bo'lib, erkak bo'lib o'zini ayolini qizg'anmagan ermi? U dayuslik-ku u. U dayuslik, xudo asrasin. Rashk qilishlik bu iymondan. Ayolini, qizini qizg'anmaydi kim? O'sha haliga. Xudo asrasin. Musulmon odam, mu'min odam o'zini ayolini shunday darajaga yetdiki insonlar, hattoki o'zini qiziga, o'zini ayoliga bozorma yurib, o'sha kaltashko'rtiklarni olib beradigan, kaltakulta haliga yubkalarni olib berib, qisib turadigan, bunda yopishib turadigan kiyimlarni olib berib, orqasidan kiyintirib qo'yib, derazadan mundoq qarab vay, ayolimni chiroyliligini hamma ko'z tikib qarayapti-ya, deydigan faxr darajasiga yetdi. Shu odamda iymon bo'lishligi mumkinmi? O'zini qizini chiqarib qo'yib, orqasidan odamlarni qarayotganligini ko'rib mazza qiladigan erkaklar bor. Mani ayolimga hamma gap otyapti deb faxrlanadi hatto. Mani qizimga orqalardan bolalar yugurib yuribdi, gap otib deb faxrlanib yuradigan erlar bor. Ular ermi ular? Ularni mu'min deyishlik mumkinmi? Xursand bo'lib qo'yatamini. Gap otibdi, telefonda gaplashyapti. Ha, bitta kursdoshi ekan, sinfdoshi ekan. U haddi sig'di. O inson, o o'g'il bola, senga birov ayolingga gap otishlikka u ertadan keyin o'shanga zino qilishiga ham tayyor o'sha. Qo'yib beradi kerak bo'lsa o'sha erkak, xudo asrasin. Dayus jannatning hidi shunchalik darajada barqa urib turadiki,
500 yıl piyada yürüyen vaktinizde ana uşa mesafeden kep duradı. Yeryüzüden uzağa mesela. Nari çıkkası olsa cennetini yedi kep duradı. Lekin dayus degen mahluk, yani er bo'lib o'zini er xotinini ayolini qizg'onmaydigan birovga ko'z-ko'z qilib faxrlanib yuradigan er jannatga kirish u yoqda tursin, hidini ham hidlab qo'ymaydi jannatni. Bu kunda shunday ahvolga yetdiki, yarim yalang'och qilib kidirib qo'ygan er o'zini ayoli bilan faxrlanadigan darajaga yetdi. Ayfu ta'ifa nisa'ukum degan hadisning sharhi shu. Biz iffatli bo'lmasak, biz rashq qilmasak, biz qizg'onmasak birov bizni ayolimizni qizg'onmaydi. Uni haddi sig'adi zino qilishlikka, gap otishlikka. Biz avval qizg'onishligimiz kerak. Bu zino degan narsa bu qarz bo'ladi. Birovni biz yuqorida aytilgan hikoya, ya'ni birovni qiziga gap otishlikka haddimiz sig'dimi? Gapirdingmi? Albatta biz ham qizimizga shunday gap otadi. Biz avvalo o'zimiz iffatli bo'laylik. To'g'ri, ayollardan iffatni talab qilamiz, lekin biz avvalo iffatli bo'laylik. Zino degan narsa qarz bo'ladi. Birovni ayoliga gap otdingizmi? Siz ham qizlaringiz bor. Qizim yo'q-u, ayolingiz bor. Amma xolalaringiz bor. Kelajakda keladigan navara qizlaringiz bor. Qiyomatgacha ular sizni haqqingizdan to'lab berar ekan. Shunga rozimizmi? Bir qizga bunday gapirayotgan vaqtimizda o'sha qizga taalluqli tengqur bo'lgan nimamiz bor bizga? Kimimiz bor? Singlimiz bormi? Jiyanimiz bormi? Go'yo biz bo'lib bir buzuq xulqli bo'lib o'sha sinimizga birov gap otib tursa, qanday chidab tura olamiz? Biz avvalo iffatli bo'l. Mana shunday talab qilishimiz kerak iffat. Iffat mana shunday muhim narsa. Hayo shunday muhim narsa.